Buni hammasi menikimi? Ha, sizniki. Ey Xudoyim, shuncha pul a? Ey Xudoyimdan o'rgilay. Hammasi menikimi? Ey Xudoyim. Olaveraymi? Bemalol olavering. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ey Xudo. Ey Xudo. Yo Xudoyim. Bitta qozonni o'zida 30 ming. Ikkita qozonni qaynatadigan bo'lsa 60 ming, uchta bo'lsa 90 ming. Millioner bo'lib ketdim ha! Xotin! Ha! Nega baqirasan? Menga endi baqirma. Uyni saroy qilib yuboramiz endi xotinjon. Shunaqangi dang'illama uy qilib yuboraylikki, hammani havas kelsin. Xotin, pul ko'p, uni tashvishini qilma. Bu yog'ini akang qarag'ayga qo'yib ber, men bor. Abdullajon, shakarsan, shakar. Ha!